Bu nima deganing? Axir men faqat seni yaxshi ko'raman. Mana yolg'onchi. Kim ani pasqara patilingan tovuq? U meni onam. Oyingizlarmi? Voy, unda mani bilmay qo'ya qolsinlar, man ketdim. Jonim, mani kechirasiz. Okey. Hey o'l chuma. Hammadan kaltak. Mana mendan ham yeysan. U kim edi begaji? Nega urasan? Axir onam. Enangmi? Voy. Shunday yosh ko'rinmay enang, ey. Tag'in meni bor-ku. Yomon qiz deb o'ylamasin, xo'ppa, aytib qo'y. Bo'pti. Sovchilarni jo'natarsan, ketdim. Sohiba, seni jinni desam xafa bo'lasan. A shu yukingni aravaga solib olib ketsang bo'lmaydimi? Uy, o'zingcha aqlli bo'lib qolding dayni. Men shunga farosatim yetadi, xo'ppa, aql o'rgatma menga. Mana. Kerak bo'lsa. Voy, tentak.